jiyanimni siz o'ldirgansiz deyishganda ishonmagandim. Cholga ko'z quloq bo'ptir. Qayerga boryapti, nima qilyapti, kim bilan uchrashyapti, hammasini menga yozibdir. Meni xotinchi? Ha. Gap yo'q, rosa chaqqon. Kim bor? Rustam aka? Ahvolingizni qarang, Rustam aka. Nima qilibdi ahvolimga? Men sizni birinchi marta bu ahvolda ko'rishim. Kimlar bilan o'rtoqchilik qilyapsiz? Ha, aytmadingmi? Hamma ishni chuvalashtirgan menman. O'zim pishirgan oshni o'zim yeyman deb aytmadingmi? Menga yaxshi bir o'zim yeydigan ovqat qilib kelsin. Yemayotgan ovqatlaringizni axlatga tashlavormang. Qizingizni ko'z yoshi oqmaydi deb va'da bergandingiz. İçinden rosa pişken yigit ekan eringim. Kambag'aldan chiqqanda endi. Siz izlagan barcha ko'rsatuv va seriallarning to'liq qismlari endi sevimli YouTube sahifasida. Premyeralarni birinchilardan ko'rib boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tkazib yubormang. Dada, menga ham biror narsa ochib bering. Qo'y. Erim baribir seni ishlatmaydi. Ishlatadi. Go'zallik saloni ochib bersangiz, mazza qilib ishlayman. O'zim yurg'izardim. Ering o'tib ketgan rashkchi bo'lsa, seni ishlatarmikin? Meni o'zim ko'ndirib olaman. Siz xavotir olmang. Mayli. Agar ko'ndirsang ochib beraman. Men ham bir biznes lady bo'lib yuray. Mayli. Shunaqa qilib yur. Boshqalardan nima kaming bor? Kimsan? Rahmat boyning qizisan. Shuni ayting. Uyda tozalab o'tirish jonimga tegdi. O'zim uchun yashashim kerak-ku. Ha. Kiring. Nimaga keldingiz? Meni malikam kasal bo'lib qopti deb eshitdim. Birinchidan, sizni malikangiz emasman. Ikkinchidan, tez yetkazishibdi. Yaxshi eshitaman. Bir paytlari malikamidingiz. Malikam deb chaqiringdirdiz. Ay. Yosh edim. Ko'p narsani tushunmasdim. Muddaoga o'ting. Rostdan ham kasalmisan? Sizga nima? Menga qara. Meni mol-mulkimni qachon qaytarasan? Men sizdan hech narsa olmaganmi? Yo'q. Hech qachon hech narsa qaytarib bermayman. Nimaiki bergan bo'lsangiz, hammasini o'zingiz bergansiz. Zo'rlab olmaganman. Jonim, sevaman, o'laman. Senga uni sovg'a qilaman, buni sovg'a qilaman deb o'zingiz bergansiz. Yaxshi. Unda men ham shunaqa qilaman. O'zing qanaqa qilib qaytarib berganingni o'zing ham bilmay qolasan. Bilganingizni qiling. Meni ko'zimga umuman ko'rinmang. Lekin buni iloji yo'q. Men narsalarimni qaytarib olmaganimcha qayta kelaveraman.
Xullas, sendaqa firibgarga beradigan narsam yo'q. Undan ko'ra birorta yo'qsilga bersam, ancha savob bo'ladi. Shunaqa erkaklarni tushunmayman-da. O'zinglar qo'shqo'llab berasizlar, sovg'a qilasizlar, boshinglar aylanadi, sevaman, o'laman. Keyin yana qaytarib olishga harakat qilasizlar. Sizdan qo'rqmayman. Yo'q, Xohlaganingizni qiling. bekor qilasan. Qo'rqqaning yaxshi edi. Ering bilib qolsa, nima qilasan? Bilsa bilaversin. Xohlasangiz hozir chiqib ayting. Yo'q, U ham xuddi sizga o'xshab, sevdim, o'ldim, kuydim deb hamma narsasini sovg'a qilyapti. Men hech narsa talab qilayotganim yo'q. zo'rsan. Nima bo'lganda ham buni hammasi meni muammoyim. Bu iblisning urg'achisi hech narsadan qo'rqmaydi. Hech narsadan tap tortmaydi. Nima qilsam bo'lar ekan? Gapingiz tugadimi? Nima edi? Chiqib keting, dam olmoqchiman. Charchadingizmi? Ha, seni yolg'onlaring ko'p. Sen yolg'onlaring ichida yashaysan. Qani ko'ramiz. Mana shu yolg'onlaring bilan qayergacha borar ekansan? Havas qilyapsizmi? Mena senga achinyapman. Sizdan uzoqqa boraman. Bu aniq. Ko'ramiz. Chiqib keting. Mayli. Yolg'onda kam kasal bo'lsang ham tuzalib ket. Men hali yana qayta kelaman. Men albatta seni ko'rgani kelaman. Malikam, Rahmat. omon bo'l. Sodiq Turg'unovich, men qaynotani topdim. Xo'sh, qayerdan topding? Qibrayda choyxonasi bor ekan. Ko'pincha shu yerda bo'lar ekan. Oldingi qibrozlarni choyxonasimi? Bilmayman. Kechqurunga o'tamiz. Tayyorgarlik ko'rib turgan, tushundingmi? Xo'p bo'ladi. Bor. Qani ko'raylikchi. Kim ekan bu qaynotasi? Afzal boyvachchanim. Nazokat bo'lgan deydi. Choy damlab berardim. Shu choyni ichmasam negadir mazam qochadigan bo'lganda yomon o'rgatib qo'ydi. Assalomu alaykum aya. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Keldinglarmi? Ha, keldik. Ha, O'zing keldik. yaxshimisan? Yaxshi. Mayli bor, kelinga qarash. Kelin o'zi qani? Olib keldik. Faqat shart qo'yishdi. Nima deyishdi? Ertadan boshlab Nozima, Farhod alohida yashashadi. Tushunmadim. Alohida yashaydi? Siz shunga ko'nib keldingizmi? Boshqa chora bormi?
Chol qayerda? Ano Jahongir bilan qanaqadir choyxonaga borishar ekan. Menga javob berib Qanaqa choyxona? Men qayerdan bilaman? Meni olib bormadi. Demak, men bilishim kerak bo'lmagan birorta ish bor. Mayli, bilganini qilsin. Senga ish bor. Oyi, kriminal bo'lsa aralashmayman. G'aybullani qo'rqitib qo'yish kerak. Juda haddidan oshyapti. Men aralashmayman, lekin odam topib berishim mumkin. Yo'q. O'zing qilasan. Pulingni olasan. Afzal bilan qurilishda ishlayapti. Boshiga g'ish tushib ketsa yetadi. Men bu qaroringizga rozi emasman. Nega endi yakka yagona o'g'lim mendan uzoqda yashash kerak? Agar tilingni tiyib yurganingda shunaqa bo'lmasdi. Kelin bilan chiqish olmayotganmiding? Demak, shunisi ma'qul. Ikkaloving ham tinchiysan. Men nima qildim-a? Nuqul men aybdorman-a? Boshdan tegirmon yurg'izdimmi? Nima qildim, ayting? Seni aybing yo'q. Oppoqsan. Oppoqman. Qudalaring shu shartni qo'ydi. Men rozi bo'ldim. O'ylab qarasam, mana shu narsa tinch ekan. Xo'sh. Endi meni dilimni ortib chiqib ketishadimi? Iloyim kelinidan qaytsin. Bitta bolamni mendan ayiradigan bo'lsa, o'zini ham boshiga tushsin. Vijdonsizlar. Xo'p. Men rozi bo'ldim ham deylik. Qurilishga qanaqa qilib kirib boraman oyi? O'zing kirma. Birontasi bilan gaplashasan. Baxtsiz hodisani uyushtirib berasan. Oyi, tekinga qilmaydi hech kim. Pulini beraman. Agar cholga borib valdirab qo'ysa, hammasi fosh bo'ladi. Vaqtida yopdi qilib bor. Qancha so'rasa beraman. O'lishi shart emas. Tildan qolsin. Gapira olmasa yana ham yaxshi bo'ladi. Tanish qidirib ko'r, kimdir topiladi. Undan ko'ra, qurilishga o'zimizni odamni kirgizsak-chi, oyi? Pulni eshitishing bilan kallang ishlab qoladi. O'zim masalani hal qilaman, oyijon. Mashinani kaltini tashab ket. Zerikdim, aylanib kelaman. Xo'p bo'ladi, xo'p. Ketdik. Uyatsizlar. Endi bolamni rohatini ko'raman deganimda, bag'rimdan bolamni yulib olib ketadimi, a? Nimasi bu? Juda oshirib yubormadingmi? Nimaga oshiraman? Nimaga oshiraman? Esingdami bundan 23 yil avvalgi voqealar? Esimda yo'q. Oxirgi payt shunaqa esarroq bo'lib qolganman. Bir eslatib oling, nima bo'lgan ekan? Meni esimda. Juda yaxshi esimda. Men ham bitta o'g'il edim. Sen ham alohida yashaymiz deb turib olganding. Oyim boshida yig'lagandilar. Keyin esa indamay qo'ydilar. Men unda majbur bo'lganman. Eslaysiz-a? Yaxshigina eslaysiz. Sen ham meni xuddi shunaqa qilib olib chiqib ketgansan. Buni qaytar dunyo deyishadi.
Unda meni ahvolim og'ir edi. Oyimni yig'laganlarini ko'rganmiding? Ko'rmaganman. Senga ko'rsatmaganlar. Chunki juda kuchli ayol edilar. Lekin men ko'rganman. Ha, qizim, yaxshimisiz? Nima bo'ldi? Kayfiyatingiz yo'q. Shifokoram hayron. Ketma-ket ikkinchi farzandim nobud bo'ldi. Nima qilaman endi? O'zidan o'zi nobud bo'lmas. Biror bir sababi bordir. Oyi, hamma analizlarim yaxshi chiqqan. Yoki eskishidanmikin? Onam kinnachining uyiga borganlarida mana shu uyda gap joyni o'zgartirgan dedilar. Keyin bir qo'shnimiz bor. O'sha kelinning ham farzandi bo'lmayotganda, ular uyni almashtirishganda farzandli bo'lishdi. Unaqa bo'lsa, mana meni xonamga ko'ching. Oyi, sizni xonangizda-chi havo yo'q. Yuragim siqiladi, tinmay boshim og'riydi. Bo'lmaydi, oyi, sizni xonangiz bo'lmaydi. Umuman boshqa hovliga chiqib ketaylik. Men boshqa hovliga ko'cha olmayman. O'zimni uyimga o'rganganman. Bo'lmasam biz ko'chamiz. Yo'q. Rasuljon ko'nmasa kerak. U meni tashlab keta olmaydi. Agar bola kerak bo'lsa, meni yaxshi ko'rsalar, oilani saqlab qolish uchun ko'nadilar. Oyjon, biz bolali bo'lgandan keyin qaytib kelamiz. Bilganinglarni qilinglar. Sen joydami, o'ylab gapiryapsanmi? Ketdi hammasi. Nima qildi deysan? Oyjonga tushuntirdim, uyni almashtiraylik dedim. Ketaman deyapman, siz ko'nmayapsiz. Qayoqqa ketasan? O'ylab gapir. Farzandli bo'lishni xohlasangiz, alohida chiqib ketishimiz kerak. Gap tamom, vassalom. Bu nima deganing? Sen joydami? Qanaqa qilib oyimni o'zlarini tashlab chiqib ketaman? Hech qachon meni gapimga quloq solmaysiz. Ozgina sabr qilsak biror narsa bo'lib qolasanmi? Jonimga tegib ketdi hammasi. Nima joningga tegdi, ha? Nima joningga tegdi? Qayoqqa ketasan? O'ylab gapir. Oyjon bilan o'zingiz yashang. Sen joydami? O'zingni boshingga ham shu kunlar keldimi? O'shanda onam ancha qarib qolgandilar. Men farzandli bo'lishimiz uchun harakat qilganman. Bolali bo'lganimizdan keyin ham qaytmading-ku. Necha marta aytdim. Yur, onam uyga ko'chamiz desam, yo'q. U yerda sharoit yo'q, chidolmayman degan kim? Men. Lekin biz chiqib ketsak oyimga qiyin bo'ladi deb o'ylamaganman. Yosh bo'lganman. Hozir o'zimni boshimga tushgandan keyin shu narsalarni his qilyapman. Onam bechora o'shandan keyin ko'pga bormadilar. Farhod 6 oyligida o'tib ketdilar. Balkim yonlarida bo'lganimda hanuzgacha yashayotgan bo'larmidilar. To'g'ri. O'shanda biz noto'g'ri qilganmiz. Tan olaman. Sen hatto Farhodni tuzukroq olib bormagansan ham. Bor yo'g'i 2 marta borib duo qilganlar. Bolangni qizg'anib uyda olib o'tirarding. Esizdami? O'sha paytda sariq kasal ko'p edi.
Farhodni ehtiyot qilganman, yuqib qolmasin deganman, qo'rqganman. Bahonang tayyor. Sen nima qilgan bo'lsang, keliningdan qaytishiga tayyor tur. Ha, opa. Oyog'ingiz og'riyaptimi? Zirqirab ketyapti. Boshida menda ham shunaqa bo'lardi. Qo'llarim tortishib qolgan paytlari bo'lgan. Kechasi bilan zirqirab chiqardi. Qora ish shunisi yomon-da. To'kilib ado bo'lasan. Meni ham bolalarimni birortasi o'qimadi-da. Hozir bu yerda ishlab yurmasdim. Puli bola chaqasidan ortmaydi. Men ularga tayyor dastyorman. Meni qizim xudo xolasa maosh olsa, men bu yerda ishlamayman. Baraka topsin qizingiz. Bir ham aqlli qizingiz. Ha, ancha yonimga kirib qoldi. Balkim keyingi oydan ishga chiqmasman. Shu oy amallab turing. Iloyim chiqmang. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz oyijon? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi ishlayapsizmi? Ha? Ha, nima bo'ldi oyijon? Menga qara, hali ishim tugashiga 2 soat bor. Nima qilibdi oyijon? Siz o'tirib turing, men o'rningizga ish qilaman. Fartogingizni bering menga. Mayli. Kel, bo'ylab qo'y. Baraka top. Bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Oyijon, siz o'tiring, men o'zim yuberaman, xo'p? Voy. Ke bolam. Ke. Rustamjon bolam. Ke. Oyijon. Charchadingmi? Ke bolam. Ke. Oyi. Ke. Charchabsan-a bolam? Charchadim. Judayam charchadim. Ke bolam. Damingni ol. Charchadim. Yot. Charchadim. Yot, bolam. Charchadim, oyi. Charchadim. Allayday. Charchadim. Balla. Allayo. Allah. Barlig'ing menga dalda. Allayo.
Aka, o'zingizga keldingizmi? Mang. Mana shuni ichib oling. Rahmat. Sen bu yerda nima qilyapsan? Ertalabdan beri tepangizda o'tiribman. O'zingizga kelishingizni kutdim. Tinchlikmi? Juda mehribon bo'lib qolibsiz. Shunchaki sizni bunaqa ahvolda tashlab keta olmadim. Rahmat. Qanday sizga minnatdorchilik bildirsam ekan, a? Xohlasangiz kartangizga pul tashib beraman. Ha? Sizni pulingizga zor qolgan joyim yo'q. Rahmat. Kerak emas. Ja. Tekinga hech narsa qilmasdingiz-ku. Bo'ldi aka. Kesatavermang. Men ham odamman. O'zi qilgan ishimdan afsuslanyapman. Yo'q. Siz hali afsuslanadigan odatingiz ham bormi? Bor. Agar kelganing uchun afsuslanayotgan bo'lsang, ketaver, ana eshik. Seni hech kim ushlab turgani yo'q. Xavotir olmang, haydamasangiz ham ketaman. Menga qarang aka. O'zi nimaga ichyapsiz? Qotib qolguncha ichadigan odatingiz yo'q edi-yu. O'sha xotiningiz edimi? Faqat yolg'izlik deb asabimga tegmang. Yoki boshqa muammoyingiz bormi? Men bir yo'la 3 ta insondan ayrildim. Onamdan ayrildim. Zulfiyadan, hali tug'ilmagan bolamdan ayrildim. Mana shularning hammasi meni ahmoqligim tufayli. Shaxmatda birato'la shto figurasini yo'qotib, mot bo'lgan o'yinchiga o'xshayman. Boshim yorilib ketay deyapti. Dori beraymi? Yordam beradi. Mayli. Bering. Voh, voh, ma, qara. Uy, donga qaramaydi-ya. Ol. Ha, to'qmisan? Urushqoq. Ol, ey, doningni ye. Ye doningni. Qonni to'q qaramaydi ham. Ha, qonning to'yib qopti-da. Assalomu alaykum, bobo. E? Yaxshimisiz? Azimjon, nega kecha olib ketding?
Endi xavotir olishni boshladim. Doda bugun kursimizga men tengi qiz keldi. Ustoz bo'lib. Yo'q-e? IELTSdan 8 olgan ekan. Ha. Boshida hech kim mensimadi. Keyin natijasini eshitib hamma hayron qoldi. O'zi hamchi 5 yil tinimsiz o'qigan ekan. Ana, ko'rdingmi olim? Sen tengilar ustozlik qilyapti. Ilmli odam hech qachon kam bo'lmaydi. Ey o'g'lim, sen bo'lsang, umringni bir balolarga band qilib yuribsan. Agar men ham 5-sinfdan boshlaganimda hozir men ham zo'r natijaga erishgan bo'lardim. Mayli bolam, hechdan ko'ra kech. Doda o'sha qizcha rosa qiynalgan ekan. O'qishdan keyin kafega borib idish yuvorgan oyisi bilan. Bunaqa wunderkind kalla bilan idish yuvish dahshat. Hozir u qiz dunyoni qanaqadir institutga topshirsa, grantga kiradi. Bolam, mehnatni uyati bormi? O'sha qizni otasiga rahmat. Eng qizig'i, otasi ham yo'q ekan-da u qizi. Shunaqa degan. Mayli. Menga qara. Qoning ham ochib ketgandir. Bor, kiyinib chiqing. Ikkalamiz birgalikda mazza qilib ovqatlanamiz. Bo'ldi. Xo'p, bobo, xo'p. Bora qol, bolam. Toyim. Chuku. Doningni bir pasda yeb bo'ldingmi, ha? Bir pasda yeb bo'ldingmi? Qara, ola qol. Ju. Haddakang xo'roz. Ha, Keldik. shu yermi? Ha, shu yer. Yaxshi. Ehtiyot bo'ling. Yuring. Men bu choyxonani yaxshi bilaman. Eski qimorvozlarning joyi-ku. Kelib turarmidingiz bu yerga? Ha, yoshligimda ko'p kelganman. Ishqilib, shu yerdamikan? Shu yerda ekan. Uyga ketmas ekan. Demak, bu ham qimorvoz. Mashinani to'g'irlab qo'y. Xo'p bo'ladi. Yur. Qani? Xo'jayin, shu kal odam qaynota bo'ladi. Shumi? Ha, shu. Hozir. Assalomu alaykum. Kelinglar. Assalomu alaykum. Assalom. Shu yerda bir tadbir o'tkazmoqchi edim. Bu oddiy bir choyxona bo'lsa, tadbir uchun kafemi, restoranmi gaplashganingiz ma'qul emasmi? Yo'q. Menga xuddi mana shu choyxona kerak. Menga yoqdi. Mayli. Sizga yoqsa yozdirib qo'yamiz. Necha kilo osh damlash kerak? Hammasini bolalar yozib olishadi. So'ragan aybi yo'q. Mabodo siz Peterburgda xizmat qilmaganmisiz? Ha, qilganman. 403 harbiy qismda, oshxonada ovqat tarqatmaganmisiz? Tarqatganman. Ana, siz qayerdan bilasiz?
Men ham o'sha yerda xizmat qilganman. Yaxshilab aytsam ko'ring-chi. Esimda bor ekanmi? Kecha yegan ovqatimni eslolmayman-u. Ko'chasi Shamar to'yiradi suvni bo'yida. Sodiq? G'irt o'zi. Do'stim, salomatinglar yaxshimi? Omonmisiz? Omonmisiz, do'stim? Bormisiz, do'stim? Ko'rganimdan xursandman. Qaysi shamollar uchirdi? 40 yil bo'pti. Qarang, bir pasda 40 yil o'tib ketdi. Ha, shunaqa. Hech ham bu sizni uchrataman deb o'ylamasdim. Ha, oddiygina bir yuvoshgina ovqat tarqatib yuradigan bola bu yerda nima qilyapti? Ha, bu Qimorozani cho'g'anasida. Endi hayot shunaqa ekanda. Yuvoshlarni ham sher qilyapti. To'g'ri, to'g'ri. Qani, marhamat. Qani, Yuringlar. boshlang. Qani, Yuring. kelinglar. Shu yerda qol. Xo'p bo'ladi. Kelinglar. Aka. Mana, ichib oling. Suv. Biz kasallarimizga shu doridan beramiz. Men kasal emasman. Kasalsiz. Ichkilikka berildingizmi? Kasalsiz. Bu ruhiyat bilan bog'liq kasallik. Bugun dardingizni unutish uchun ichasiz. Ertaga unga qaram bo'lib qolganingiz uchun ichasiz. Indinga voz kecha olmaganingiz uchun ichasiz. Sen menga aql o'rgatma. O'zim bilaman nima qilishni. Voy bu. Ishxonadan 11 marta qo'ng'iroq bo'pti-ku. Tinchlik ekan ish qilib. Lekin Rustam aka, bu ahvolda ishga bora ko'rmang. Sen ishlaring bo'lsa qilaver, menga aql o'rgatma. Bormasam bo'lmaydi. Bugun muhim uchrashuvim bor edi. Esimdan chiqibdi. Kamroq ochish kerak edi. Bo'pti. Men ketdim. Yaxshi bor. Ha, yana bir narsani aytish esimdan chiqibdi. Ichgan odamni hamkasblarining oldida hurmati qolmaydi. Mana shuni ham esingizdan chiqarmang, aka. Ahvolingni qara, Rustam. Men avval bu yerga havasga kelardim. Kechasi qimorvozlarga ovqat pishirib berardim. Sekin-sekin ularni qilmishlarini tushunib qoldim. Bir ikki oshiq tashuvdim. Katta pul yutib oldim. Keyin asta-sekin o'yindan chiqaman desam, bir marta qo'shilgan odam bu yo'ldan chiqa olmas ekan. Shu bilan qolib ketdim. Ey do'stim, ochig'imda men ham bu yo'llariga ko'p kelib turardim. Nega ko'rishmaganmiz? Sababi men tavba qilib ketganman bu yerdan. Chunki bilasizmi? Rosa g'iromlar ko'p bo'lardi. Ha, haligi sariq kalla kasallar ham hali ham bormi? Yo'q ketganmi? O'lib ketdi. Pulni bermaganlarga o'shani jo'natishardi. O'zingizdan gapiring. O'zingiz nimalar qilyapsiz?
Qurilish kompaniyam bor. Shuni boshqaraman-da. Hozir nima ko'p? Qurilish ko'p. Har ikkitadan bittasi uy qurib sotyapti. Bilsa bilmasa uy qurib yotishibdi. Shunaqa. Lekin choyxonada oshiq tashlashdan yaxshiroq. Men ham bir paytlar obro'li joyda ishlardim. Maoshdan maoshga kun ko'ra olmay qoldim. Bo'yinbog'ni taqib olib, bir simga muhtoj bo'lib, yurishni kimga keragi bor? Chapani bugunu puling bo'lsin. To'g'ri. Meni esizdami, komandardan rosa himoya qilardingiz. Buni evaziga siz menga ko'proq ovqat suzib berardingiz. Shunaqa. Keyin bir ikkita oshqilishlarimiz esingizda bormi armiyada? Esimda. Qo'yog'i qo'y go'shtida. Ha, shunaqa. Ha, u paytlar zo'r dovullar bo'lgan ekan. Qozon ham yo'q. Kastrulkada qilardik. Ha, kastrulkada qilardik. Ertasi kuni Power King so'kib ketardi meni. Xo'sh, birinchi ish kuning qalay o'tdi? Ustozlik qilish qiyin emas ekanmi? Unchalik qiynalmadim. Gaplashib olishimiz kerak, oyi. Xotining haqidami? Xo'sh. Men aybim nima? Shu uyni toza tuting, yaxshi kelin bo'ling deganimmi? Yana men yomon otliq bo'ldimmi? O'rgansa, ozoda o'tirsa o'ziga foyda-yu. Qanaqa yomon qaynonalar bor-a? Men unaqa emasman-ku. Ikki og'iz gapimni ko'tara olmasa-ya, endi bir shuni sabab qilib alohida chiqib ketishinglar kerakmi? Yana kamiga dadang va'da berib kelibdilar, alohida yashashadi deb. Dadam bergan va'dani men berganim yo'q. Oyim men siz bilan urushgani tushganim yo'q. Oyi, agar ket desangiz ketaman. Qol desangiz sizga qarshi chiqmayman. Mo'jiza qurilish kompaniyasiga siz pul tikasiz deb eshitdim. Rostmi? Ha, rost. Men tikanman. O'sha loyiha meniki edi. Doda, birinchi kelganda rosa jinni bo'lgan ekanman-a. Hozir eslasam kulgim keladi, to'g'risi. Bilasanmi bolam? Odamni mehnat tarbiyalaydi. Sen mehnat qilishga o'rganyapsan. Menimcha u kuyovga qarshi bormasa kerak. Endi odamzodda ukam bilib bo'lmaydi. Menimcha qaynota kuyov orasi yaxshi emas. Nima bu ahvol? Nimaga hech qatni tozalamagansan? Oyi, bu bizning uyimiz emas-ku. Nimaga tozalayman? Bano. Banu?